Ummon haqiqatan ham juda juda issiq va u halokatli ta'sirga ega. Marjon qoyalari haddan tashqari qizib ketganida u stressga tushadi va oqaradi. Bu oqarish deb ataladi. Bu go'zal ko'rinishi mumkin, lekin bu marjonning kasal va chiriganini anglatadi. Va Amerika Milliy Ummon va Atmosfera idorasi ma'lumotlariga ko'ra, hozir 4-chi marta yalpi oqarish yuz bermoqda. Buning yomon tarafi shuki, marjon qoyalari dengiz hayoti, baliqchilik uchun muhim va buning ustiga har yili trillionlab dollar daromad keltiradi. Iqlim o'zgarishi ummonni qizdirayotgani bizga ancha paytdan beri ma'lum, chunki neft, ko'mir va gaz yoqilganida chiqadigan gazlar suv tomonidan so'riladi. Va o'tgan yili Florida qirg'og'i qaynoq tosh kabi issiq bo'ldi. El Niño tabiiy iqlim hodisasi ham ummon isishi sababchilaridan biri. Endi biz u sabab bo'layotgan bashariy ziyonni ko'rib turibmiz. Tadqiqotchilarning ta'kidlashicha, ular bunga yo'l qo'yilganidan g'azabdalar va oqarib qolgan marjon qoyalari qayta tiklanishi uchun yillar kerak bo'ladi.